Shahruza ham kelmoqdalar, sizga salom bermoqdalar. Shahruza ham kelmoqdalar, sizga salom bermoqdalar. Ko'zlarida hayo bor, yuzlarida ibo bor. Ko'zlarida hayo bor, yuzlarida ibo bor. Keling, aytaylik, yor, yor, asrasin Parvardigor. Keling, aytaylik, yor, yor, asrasin Parvardigor, asrasin Parvardigor, asrasin Parvardigor, ay, asrasin Parvardigor. Ey, qoyil, man yuzlarini ochamiz deyishimdan oldin, chiroyli she'rlarni aytishimdan oldin chaqqonlik bilan avval deylar. Endi bu yerda o'zi dasturxonni chini gapi gap, aytgani aytgan, degani degan bo'ladi, obro'.